Dada apasını sığındım. Necha yoshga kirdiңiz singlim? 22'ge. Hozir siz mush tijoratni qilayotgan qancha so'm bo'ldi? 3,5 ay bo'lib qoldi. Ota-onangiz bormi? Bor. Men o'zim Qashqardan kelib, men Aqsuda oliy maktab bitirib, endi o'zim igilik tiklab, o'zim o'z oldim qilib boqay deb qilyapman. Kasbimni tashitib degandek. Bu ishlarning foydasi xili bormi ekan? Foydasi dastlabda bo'lib qolgan, dastlabki vaqt foydasi bo'lgan ekan deb xizmatimni tashitib qildim, lekin hozir so'qoq tishida odam jiqolmagan ekan hozir shu. Degdek undan yaxshi emas shu. Normal. Siz odat nima ish qilardingiz? Qaysi xizmatlarni qilardingiz? Burun yana shu bo'lib baxtim, anonikin chentayda ishlab baxtim, gongsularni. Bugungi kun kambikim oson emas, endi ota-onam bu yerda bo'lmagan ekan, o'zim ba'zidan yolg'iz. Maş uyumu Aqsuda uy ijara edib, uyni pul to'lab, men motorimni ijaraga olgan. Başta ilib, chiqib hozir yomon emas, kun yetib qilyapman. Mush narsani hammasini o'zingiz chiqaramsiz? Ha. O'zingiz bir qo'lliq chiqarsiz shundami? Shu bo'lgan keyin ota-onamiz bor, bizni cho'ng qilib, ularni nurg'ilgan jafolarni tatdi, endi bizni balam deb qilgan keyin biz cho'qim o'zimizning kuchuk tayinib, o'zimizning pulimizni o'zimiz tepib, bo'lsa ota-onamizga mani yuzlar, mani kashlarsak, ularga qo'shib qoldi ekan. Deb tijorat qilish orqali topgan pulingizni ota-onangizga bera oldingizmi? Ota-onam beraldim, men 3 bola uyda. Men balaning cho'ngi, ankin o'g'il ukamdan birisi bor, u oliy maktabda o'qiydi. Ashton endi chiqib beramsam kunda 50 qo'ydim, ba'zi chog'lar jiqroq deb qolsam 100 qo'ydim, ukan tomoq yegan deb ana birma dadamdan maz qanchib ketgan. Apam dadam doktorxona turib, yo ashta bo'lgan ekan, ulug'im endi chiqib beramsam azmi bo'lsa berib degandek. Uyning azroq bo'lsa besimini yeni qilsaman. Dunyoda siz eng hurmatlaydigan odam bor deb qolsa, u odam kim? Anam. Mushu ekran orqali anangizga deydiganlaringiz bormi? O'zingiz nimadan degingiz bor? Ötken yemez sığındım köyüm geldi. Dada apasına sığındım.